Assalomu alaykum. Hurmatli Qo'y biznes kanali obunachilari. Xudo xolasa biz syomkalarimizni boshladik. Bugungi sanamiz 2026-yil 21-fevral. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, o'sha mashhur optimchilar, arzonchilar qishlog'i, Saroy qishlog'i turibdi. Xudo xolasa qo'ylarni zo'ridan kelgan. Hop, partiya-partiya qilib olib chiqaveramiz. Meni ismim Qahramon, meni taniganlar biladi. Xudo xolasa qo'ylar arzon, xudo xolasa yedi, ichdi, sog'lik salomatligidan muammo yo'q qo'ylardan. Hop, qo'ylar xudo xolasa yaxshi effekt beraveradi, chiroyli narsalar. Bular ikkinchi birinchi partiyamizga, hop, ikki dona sovliq, to'xli sovliq, qo'zi, 10 oylik atrofida. Bo'yvaslari ham 75 plyusda chiqaveradi. Tani toza, qo'chqor bilan yurgan dedi egasi. Bo'g'ozligi ham ko'rganman dedi-yu, endi biz bo'g'ozni sotmaylik, mana shu narsaga sotamiz. Quloqboshlari ham butun, xudo xolasa ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasiz. Buni dastlabkasini vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul yetkazib berilaveradi. Narxi ham o'ta qulay bo'ladi. Ag'dan bag'dan kelish keragi yo'q. Xudo xolasa ancha qulay. Qo'y qilaman deganlarga bo'laveradi. Xo'p, bo'g'oz chiqsa ham tug'ib bersa sizlar baxtlaring, chiqmasa qo'chqor qo'shsalaring zo'r effekt beradi, chunki ancha bo'yvoshlari ham hal kelaveradi. Narxini aytib qo'ya qolamiz, oldi qochdi, unaqa u yoqdan bu yoqdan kelmaydi. Biz xudo xolasa qo'y biznes kanalini lo'nda lo'nda chiroyli qilib video qilishni niyat qilgan. Xudo xolasa telefon nomerlarimizga aloqaga chiqing. Narxini 4 million so'mdan 8 million so'mga vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul yetkazib beramiz. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqavering, keyingi partiyani ko'rsatishda davom etamiz. Mashalloh, akalar, ikkinchi partiyamizga xudo xolasa havas qilsa arzigulik qo'ylardan chiqarishda davom etamiz. Shunaqa qo'ylarni xudo xolasa mana bu qo'chqorchasini qarang, bolasini juda chiroyli beribdi. Ayib polvon, ayib polvon. Xudo xolasa qo'ylarimiz sotuvga chiqdi. Mana zo'ridan boqib qo'y qilaman deganlarga chiroyli qilib yetkazib qo'yib berilaveradi. Bolasi bir 3 oylik atrofida, onasi 4-tug'ishi. Yana onasini qo'chqorga qo'shsa bo'laveradi. Suti ham yaxshi. Hozir ham emar ekan. Qoyi. Ha, like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Onasini bo'yi 75, bolasi 70 atrofida chiqsa kerak. Ha, bolasi qo'chqorcha. Ko'rib turibsiz, xudo xolasa qo'ydi zo'ri. Mana shunaqa qo'y boqaman deganlarga podpisa tashlab qo'yasiz. Hop, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing. Xudo xolasa vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul yetkazib berilaveradi. Qo'yib qo'yib turibsiz, o'ta danak. Hop. Yedi ishni sog'lik salomatligi bir xil ko'mkasini olinaveradi. Bemalol aldov netov bo'lmaydi xudo xolasa. Ko'rib turibsiz, juda chiroyli bergan. Shunaqa qo'ylardan qo'rimiz to'lib ketsa ilohim, bitta ikkitalab emas, yuztalab boqishlik nasib qilaversin. Bunaqalari kamdan kam uchraydi. Aynan chiroyli. Onasi ham yaxshi, xudo xolasa o'zi to'lovlari boshlangan. Yana qo'chqorga qo'shishga tayyor xudo xolasa. Hop, narxini ham oldi qochdi qilmaymiz. Qo'y biznes kanalidan telefon qilyapmiz deganlarga bepul доставка si bilan 6,5 million so'mga yetkazib beramiz xudo xolasa. Telefon qiling ekrandagi nomerlarga. Inshaalloh albatta ishingizni bitirib berilaveradi. O'zlaring kelib ko'raman deganlarga lokatsiyalar tashlab beriladi. Xudo xolasa qo'yi arziydi. Like bosib, qo'llab-quvvatlab, obuna tugmachasini ham bosib qo'ying. Xudo xolasa qo'y biznes kanali juda ham manfaatli bo'ladi sizlar uchun. Xudo xolasa so'nggi partiyamizga qo'chqorlarni zo'ridan, bir to'dasidan, bir qo'rasidan boqaman deganlarga soni 10 dona. Xo'p, bo'yvaslari 80 plus minusda yedi ishda sog'lik salomatligi a'lo darajada bo'lgan qo'ylar. Xudo xolasa qo'chqor hammasi pisma axta yoki sog'liq bo'lig'i yo'q. Qo'ylarni ko'rib turibsiz, hammasi chiroyli. Xolasidan deysizmi, kashtangidan deysizmi, qorasidan deysizmi, xudo xolasa zo'r. Mana barra qo'zlari ham bor ekan. Like bosib, qo'llab-quvvatlab tanishtirib birodarlarga jo'natib turing. Xudo xolasa ehsonga ham bo'laveradi. Telefon qilsangiz ishingizni bitirib berilaveradi. Mana bunisini qarang, juda chiroyli, mashalloh. Xudo xolasa mana bu qo'ylarni qarang, dumbalari ham zo'r, chiroyli narsa. Hammasini zoti yaxshi, qo'yga qo'shsangiz ham bo'laveradi degan variantlardan. Xudo xolasa telefon qiling. Chiroyli qilib yetkazib beriladi. Qo'ylarni ko'rib turibsiz, juda sog'lom narsalar. O'ynaqlab turibdi. O'ynaqlagan qo'y baribir yaxshi deyishadi-yu. Xo'p. Yosh oyliklari bularda 8-9 oylik atrofidagi bo'yvaslarini aytdik, 75 plyus 80 gacha chiqaveradi. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul yetkazib beriladi. Xudo xolasa qolgan viloyatlardan ham bemalol telefon qilaveringlar. Chiroyli qilib yetkazib beramiz. Haligi доставка siga ozgina yordam qilsalaring bo'ldi. Faqat oldi qochdi, ko'p gapirib haligi qilishmas. Maqsad telefon qiling, mana shu qo'ylar yoqdi desangiz, yana chiroyli qilib video обзор larini qilib beriladi. Xudo xolasa qo'ylarni zo'ridan. Xo'p, narxini ham aytib qo'yaylik cho'zmasdan 4 million 300 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul yetkazib beramiz. Qolgan viloyatlardan telefon qilsangiz, xudo xolasa, yo'l kirasiga yordam qilsangiz bo'ldi. Shunaqa qo'ylardan xudo xolasa mana bu 10 ta bo'lsa, qo'rangiz shu yil 100 tagacha to'lib ketaversin. Layk bosib qo'llab quvvatlab turasiz. Qo'y biznes kanali mana shu yerda videosini yakunlaydi. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Telefon qilishga shoshiling, xudo xolasa qo'ylarimiz serob. Ona bolalar desangiz ham, bo'g'oz desangiz ham hammasidan kelishtirib berilaveradi. Qo'ylarimiz serob, sekin-sekin обзор qilaveramiz akalar. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turing.